alaykum, hurmatli tinglovchilar. Demak, bugun sizlar bilan charm buyumlarini loyihalashning avtomatlashtirish fanini 3-chi ma'ruzasini boshlaymiz. Ma'ruzamizning nomi charm buyumlarini loyihalashda konstruktiv parametrlarni aniqlash prinsiplari. Demak, reja asosida birinchi rejamiz poyabzal qoliplarini grafanalitik konstruksiyalash usullari, ikkinchisi poyabzal ichki shaklini matematik modeliga qo'yilgan talablar haqida tanishamiz. Umuman olganda, bugun sizlar bilan demak, poyabzal to'g'risida gaplashamiz. Poyabzal ishlab chiqaruvchi korxonalar va u yerda bajariladigan operatsiyalar to'g'risida tanishib chiqamiz. Umuman olganda, poyabzal o'zi nima degan savolga quyidagicha javob berishimiz mumkin. Poyabzal bu oyoqlarni tashqi ta'sirdan himoya qiladigan va estetik funksiyalarni bajaradigan mahsulot hisoblanadi. Demak, poyabzallar umuman bir nechta klassifikatsiyaga bo'linadi. Ushbu slaydda erkaklar oyoq kiyimi klassifikatsiyasi keltirilgan. Bu yerda klassik uslubdagi, sport uslubdagi poyabzallar keltirilgan. Ushbu slaydda esa ayollar oyoq kiyimi klassifikatsiyasi keltirilgan. Poyabzal qoliplarini grafanalitik konstruksiyalash usullari poyabzal ichki shaklini elektron hisoblash mashinalari va mashinali grafika vositalaridan foydalanib loyihalash uchun ishlatiladi. Demak, qonuniyatlar bo'yicha egriliklar, ya'ni aylana yoylari va chiziqlar parametrlaridan foydalanish bunga imkon beradi. Har bir chizma, chiziqlar shakllar parametrlarini aniqlovchi va holatlar parametrlarini, ya'ni koordinata chegaralari va aylanmalar radiuslari nuqtalaridan iborat. Bunday parametrlar egriliklarni Leykala usuliga nisbatan 2-3 marta axborotni kamaytiradi va alohida chiziq hamda barcha yuzalar shakl barpo qilish qonuniyatlarini yengillashtiradi. Demak, avtomatlashtirilgan loyihalash tizimida dasturlardan foydalanib chizmalarni, ya'ni konstruksiyani yoki loyihani bajarish birmuncha yengillashadi. Ushbu slaydda poyabzal ostki qismini loyihalash uchun qancha vaqt sarfi, vaqt ketishi ni misol tariqasida keltirish mumkin. Demak, bu yerda bir nechta operatsiyalar bajarilgan, bularning hammasi qo'lda bajarilsa agar, o'sha loyihalovchi tomonidan anchagina vaqt ketishi ushbu slaydda ko'rinib turadi. Agarda siz loyihalashni, avtomatlashtirilgan tizimlar orqali EHM elektron hisoblash mashinalari orqali bajaradigan bo'lsangiz, bu operatsiyalarni birmuncha yengil tarzda amalga oshirishingiz mumkin. Bu funksiyalarni jadval bo'yicha yoki analitik topshiriq bo'yicha birlamchi chiziqlar parametrlari, birlamchi va ko'plab kesimlar orqali qilish mumkin, aniqlash mumkin ekan. Oyoq kiyimni konstruksiyalashdan asosiy maqsad yassi materialdan muayyan fazoviy shaklni yaratish yoki teskarisi model namunasida berilgan kiyim detallarining yoyilmasini qurishdan iboratdir. Ushbu slaydda e'tibor bersangiz, sport uslubidagi oyoq kiyimning konstruksiyasi chizmasi keltirilgan. Xo'sh, bu yerda yassi material bu oyoq kiyimning o'zi bu o'ng tomonda turibdi. Uning konstruksiyasi esa chap tomonda keltirilgan. Ushbu detallarni biriktirishi natijasida mahsulot, ya'ni poyabzalning o'zi kelib chiqadi. Sanoatda avtomatlashtirilgan tizimlarni qo'llash natijasida oldingi ma'ruzalarimizda ham aytib o'tgandik, yaxshi samara beradi. Bular mehnat unumdorligi oshishi, obyektlarni loyihalash jarayonida bog'lovchi tizim texnologiya yaratilishi hamda loyiha obyektlarini parametrlarini yaxshilashga erishish mumkin. Loyiha obyektlarining texnik iqtisodiy ko'rsatkichlari, ulardan foydalanish sur'atlarini oshirish mumkin. Loyihalash va tayyorlash jarayonida resurslarni tejash imkoniyatini beradi. Bu
Bundan tashqari loyihani yaratish muddatlarini qisqartirish mumkin ekan. Demak, ushbu slaydda charm buyumlarni loyihalash jarayonida keltirilgan demak tasvirni ko'rishingiz mumkin. Bu birinchisi loyiha, ya'ni loyiha kompyuterda agar bajariladigan bo'lsa, charm buyumlarni loyihalashning avtomatlashtirilgan tizimi tizimining afzalliklaridan biri. Demak, buni barchasini virtual tarzda yaratib olishingiz mumkin ekan. Xo'sh, demak, ikkinchi rasmga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu konstruksiya, buni ham demak, maxsus dasturlar orqali konstruksiyasini yaratib, uning andazasini tayyorlab olishingiz mumkin. Va eng asosiysi, ushbu konstruksiyalarni, konstruksiya va loyihani demak, birlashtirib, poyavzalning umuman olganda, demak, charm buyumlari, charmdan tayyorlangan buyumlarni 3D ko'rinishida nima qilishingiz mumkin? Ko'rib bemalol uni xohlagancha demak, o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Charm buyumlarini loyihalashda ishlatiladigan dasturlarning afzalliklari ham demak, shulardan iborat ekan. Bu o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, demak, bu yerda o'sha biror bir buyumni ishlab chiqaradigan bo'lsangiz agar, demak, vaqt sarfi, eng asosiysi material sarfi nima qiladi? Qisqaradi. Xo'sh, demak, bugungi mavzumiz bo'yicha aytadigan bo'lsak, demak, Zibin usuli bo'yicha o'rta nusxaga bazis chiziqlarni o'tkazish. Demak, bu yerda anatomik nuqtalar keltirilgan. Anatomik nuqtalar ichki to'piq markazi, oyoqning bukilish nuqtasi, oyoq panjasining o'rtasi, birinchi kaft suyagining distal boshchasining markazi hamda 5-chi barmoq oxiri hisoblanadi. Bu yerda asosiy chiziqlar ko'rsatilgan hamda koeffitsient ko'rsatilgan. Tashqi tutam koeffitsientini o'tkazish uchun 0.2 demak, sondan foydalanamiz. Xo'sh, demak, Zibin usuli bo'yicha o'rta nusxaga ba'zi chiziqlarni o'tkazishni biz sizlar bilan amaliy mashg'ulotda bajarib ko'ramiz. Bu bevosita xo'sh, kompyuterda bajariladi va maxsus avtomatlashtirilgan dasturlar orqali amalga oshiriladi. Va o'zingiz amin bo'lasizki, demak, qo'lda bajarishdan ko'ra, demak, maxsus dasturlar orqali, ya'ni elektron hisoblash mashinasida bularni bajarish qancha birmuncha oson ekanligiga amin bo'lasiz. Demak, amaliy mashg'ulot darsimizda ushbu demak, bazis chiziqlarni chizishni o'rganib chiqamiz sizlar bilan. E'tiboringiz uchun rahmat.